ammo lekin shunaqa oilalar borki, shu 1 yosh, 2 yoshgacha farzandini ismini aytmaydi. Oldiga borganingizda ismini chaqirasin desam, shartta kiyinadi, shartta qoshiqni ovqatga beradi, bo'ldi. Vazifam bajarildi deb hisoblanadi. Vaholanki ovqat yeyotganda, kiyintirayotganda, o'ynayotganda ismini chaqirib, quchoqlab, ko'proq mehr bersa, bola mehrda o'sadi. Balkim bolaga berish uchun ham resursi yo'qdir, kuchi yo'qdir, yetmayotgandir. Bunga ham nimadir sabab bo'lyapti-ku. Chunki har doim ham gaplashishga, tushuntirishga kuchim yetmaydi. Mani o'zimda ham 4 ta farzand bor-da, uni har bittasiga energiya berib, resursingni ajratguninggacha o'zingga hech nima qolmaydi. Bu bolalaringizga qanaqa ta'sir qildi? Judayam. Ammo lekin bir xil otalar keladi, eshikning oldida o'tirishadi. Ota faqatgina ko'chaga chiqib ishlab kelish emas, bolaga ham mehr berish kerak. O'sha nevroz, to'pida o'sha nevroz duduqlanishga olib keladi, kechki siyib qo'yishiga olib keladi. Chunki ota-onalar kardi, ko'rdi. Shuning uchun telefon bilan sevishasizmi deyman. Ha deydi. Agar farzandimiz baxtli, xotirjam va kelajakda o'zini o'rniga ega bo'lgan, so'ziga ega bo'lgan inson bo'lishini istasak, nima uchun bir xil bolalar vaqtida gapiradi, bir xil bolalar kechikib gapiradi? Men buni qayerga bermadim? Hamma joyga berdim. Dunyoni puli ketdi, lekin birorta narsani oxirigacha olib bormadi deydi. Bo'sh vaqt bu fojiaga olib keladi.